Assalomu alaykum, taom uz kanaliga xush kelibsizlar. Men bugun o'zgacha bir uslubda, juda ham mazali va ta'mi ham o'zgacha ajoyib desert tayyorladim. Albatta, bu sizlarga yoqadigan umiddaman. Ko'rinishi ham o'zgacha. Marhamat, tomosha qilinglar. Biz birinchi bo'lib xamirini pishirib tayyorlab olamiz. Bunga 1 stakan qatiq va 3 dona tuxum sarig'i mana sarig'ini ajratib olamiz. Buni ajratib oldik va 1 piyola shakar, taxminan 100 gram solib shakarimizni eritib ilab olamiz qatig'imiz bilan. Mana endi bunga yarim qoshiq razrexit solamiz. Va margarinimizni 300 gram margarinni eritib quyib yuboramiz. Endi buni kerakli miqdorda un solib ilab olamiz va 3 qoshiqcha kakao solaman. Mana quyultirib aralashtirib olaman yaxshilab. Xuddi buni pirog holida, mana pirog ta'miri tayyor bo'lgandek tayyor qilamiz. Va buni pishirib olaman. Birinchi buni qolipga quyib olaman. Ko'rinishini tekislab bir xilda qilib oldim. Mana pishib tayyor bo'lgan holi. Mana buni o'rtadan bo'lib, to'rga bo'lib olib, buni yaxshilab uvalab chiqamiz. Uvalashga osonroq bo'lish uchun maydalab oldim. Mana ko'ringlar, mayda qilib uvalab chiqdim qo'limda. Endi bunga 1 piyola malinali varenye sovordim, murabbo. Mana shu varenye bilan yaxshilab aralashtirib, mana yopishqoq holiga keltiramiz. Yana qayta xamir holiga kelib qoldi, lekin pishgan mazasi ham juda ham endi shirin bo'ladi. Bunda ham malinan ta'mi keladi, ham kakao ta'mi keladi. Endi bunga ichiga yong'oq solib, mana sharik shakliga keltirib olamiz. Mana bir xilda qilib qo'limizda mahkamroq ezaveramiz. Ochilib ketmasligi uchun, yorug'-yorug' hosil bo'lib qolmasligi uchun ichiga yetarli miqdorda yong'oq solib, yaxshilab dumaloq shaklga keltirib olamiz. Buni bir xilda qilib dumaloq qilib oldik. Endi bunga oq va qora shokoladlarimizni eritib olamiz. Mana qora shokoladimizda mana dumaloqcha pirogchalarimizni yumalatib chiqamiz. Bir xilda qilib hammasini shokoladga botirib chiqamiz. Mana tayyor bo'ldi, ko'ringlar. Mana hammasi shu yerda ko'rsatganman. Mana endi oq shokoladimizni qolipga quyib olib, ustiga chiroyli ko'rinish berib, yo'l-yo'l palasa hosil qilib chizib chiqamiz. Albatta, buni tayyorlab ko'ringlar, uyda tavsiya qilaman. Mazasi juda ham o'zgacha va mazali bo'ldi. Malinan ta'mi ham juda ham boshqacha maza berdi. Ham juda ham yumshoq va sochni bo'ldi. Mana tayyor bo'ldi desertimiz ham. O'zlaring ko'rib baho beringlar. Izohlaringni kutib qolaman. Albatta, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.